assalomu alaykum aziz dindoshlar yetmish yettinchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda kalimalar deb boshlangan bo'limimizning sakkizinchi darsi ya'niki mufassal iymon kalimasini o'tamiz ho'p sizlar bilan hozir birgalikda to'liq sharhlaymiz har doimgidek keyin birgalikda to'liq o'qilishni o'rganamiz mufassal iymon kalimasi yani, bir bet hamda yana bir betdan tashkil topgan man ozgina bu yerda bir qismi bor hamda tarjimasidan tashkil topgan hozir sizlar bilan birgalikda shuni shu yerdan boshlab birgalikda sharhlaymiz keyin birgalikda xudo xohlasa o'qiymiz hozir man ekranni yaqinlashtirib olaman ekranni yaqinlashtirib olganimizdan so'ng birgalikda sharhlashni boshlaymiz demak bir boshdan boshlab sharhlashni boshladik mana e'tibor beradigan bo'lsangiz birinchisi amantu degan kalima bu yerda alif alifni ustida e'tibor bersangiz fatha uzunroq va tikkaroq holatda kelgan biz buni o'tgan edik alifni ustida fatha tikka va uzunroq holatda keladigan bo'lsa bu mat teng bo'ladi ya'niki bu a emas a bo'ladi yani ikki harakat cho'ziladi shunda a mantu keyin bu yerda n harfi sukunlik nun harfidan so'ng o'n beshta ihfo harflaridan biri kelib qolsa sukunlik nun harfini o'sha harfning chiqadigan joyiga yashirib ozgina g'unna bilan o'qiymiz shunda a mantu ha nun harfini t harfini chiqadigan mahrajiga yashiramiz mahrajga yashirib nni bildirmasdan o'qiladi tushunarlia ya? ya'niki ihfo qoidasi biz bularni batafsil o'tgan edik keyingisi billahi degan so'z de, bu yerda vasliy hamza o'qilmaydi chunki vasli hamza so'z o'rtasiga kelsa o'qilmaydi yoki bo'lmasa vasli hamza qo'shib o'qilganda o'qilmaydi deb tushunsa ham bo'ladi demak vasli hamza so'z o'rtasiga kelsa o'qilmaydi endi bu yerdan billahi bu yerdan i harfidan mana bundan biz qayerga tushib olamiz olloh lavzini ikkinchi lamiga tushib olamiz mana bu yerga olloh lavzini birinchi lami o'qilmaydi chunki undan keyin tashdid bor shunda bil ikkita la byerda tashidda ikkita liku billahi tushunarli vasli hamza o'qilmaydi olloh lavzini birinchi lami o'qilmaydi to'g'ri ikkinchi lamiga tushib olamiz keyin olloh lavzini lami yo o yoki a o'qiladi ya'niki lo yoki la o'qiladi olloh lafzi o'zidan oldingi so'zga kasra bilan ulangani uchun olloh lafzini lami la deb o'qiladi shunda billahi bo'ladi keyin olloh lafzi so'z o'rtasiga kelsa ikki harakat cho'zib o'qiladi mana undan so'ng bu yerda boshqa qoidamiz qolmadi endi bu yerda va ma la bu yerda bu l a bu shunchaki alif endi qarang tabiiy mat bo'lyapti to'g'rimi ali so'zia kelib o'zi hech qanday belgi bo'lmasdan undan oldin fathalik bo'lsa mat tabiiy bo'ladi la to'g'rimi lekin mat tabiiydan so'ng hamza kelib ikkisi boshqa boshqa so'zda bo'lsa madi munfasil bo'lib ikki to'rt yoki olti harakat cho'zib o'qiladi shunda bu yerda la ikki to'rt yoki olti harakat cho'zib o'qisa bo'ladi ya'niki va ma la deb ikki to'rt olti harakat lani cho'zsa bo'ladi aslida bu ye harfi bo'lgan tagidagi nuqtala olib tashlangan keyin ustiga hamza qo'yilyapti hamza qo'yildimi u yelik xususiyatini yo'qotadi keyin tagiga kasra qo'yilgani uchun iga teng bo'lib qoladi mana shu jumla turishi mana shuni turishi iga teng tushunarl mana shu turishi nimaga teng ekan iga teng shunda la ika bu i bu i ka tihi keyin bu yerda tihi ikki harakat cho'ziladi mattabi tabiiy bo'lib qoladi quyidagi belgichan o'tganmiz nimaga teng mat ya'niki mana ini cho'zadi Kengisi, hi ikki harakat keyingisi va kutubihi bu yerda ham shu mattabiy ikki harakat hi cho'ziladi quyidagi belgichamiz o'tganmiz mattabiyga teng edi va rusulih endi qaranglar bu yerda ru ro harfi yuyg'on o'qiladi chunki ustida nima kelyapti domma kelyapti qachon ro yuyg'on o'qiladi qachonki ustida domma yoki fatha bo'lsa ro harfi yuyg'on o'qiladi keyin lih bu yerda kasrani o'rniga sukun qo'yamiz hamda kasrani olib tashlaymiz vaqf birinchi qoidaga ko'ra suli h deb to'xtaladi vaq birinchi qoida shunaqa ediku to'g'rimi sizda fatha domma kasra bo'lsa nima olib tashlab o'rniga sukun qo'yamiz chunki biz to'xtayapmiz shu yerda to'xtab bir nafas oli olamiz shunda endi qarang sal uzoqlashtiraman man uzoqlashtiradigan bo'lsam e'tibor bering hozir o'qiyotgan paytingizda shu yerdan boshlab bir nafasda to shu yergacha o'qishingiz kera to'xtashingiz kerak chunki bir nafas o'qimasa ayrim joylarda ma'no buzilishi mumkinda to'xtab to'xtab o'qisangiz shuning uchun shu şu yerdan boshlab shu yergacha bir nafasda o'qiysiz hozir o'qilishini ham ko'ramiz birinchi sharxlab olaylik endi pastga tushamiz ho'p pastni yana yaqinlashtirib olamiz sizlar bilan va sizlar bilan yani birgalikda sharhlashni boshlaymiz ketdik bu yerda val vasliqamiz so'z o'rtasiga kelsa o'qilmaydi shunda val lga tushib olamiz shunda val ya mili endi bu mil. yerda yana qanaqa qoida bor vav so'zda kelib sukun bilan undan oldingi harf fathalik bo'lsa lin harfi lin nima edi shunchaki yumshoq o'qish yau mil keyin bu yerda vasli hamza yana o'qilmaydi mni isidan qayerga olamiz tushibitushib olamiz mana shunda yau mil l mil bu l bu shunchaki yau mil endi bu a mana bu belgimiz a harfi yau mil hamda bu a bu fatha tikka holatda kelsa ikki harakat cho'zib o'qiladiyu yau mil a ikki harakat cho'zasiz mattabiy a xiri tushunarli mana ikki harakat cho'ziladi keyin bu yerda ro ingichka o'qiladi yumshoq o'qiladi chunki kasra bilan kelyapti keyingisi yana shu val yana val lga olamiz oamiz hamza o'qilmaydi chunki so'z o'rtasida kelyapti qodari r yana ingichka o'qiladi chunki kasra bilan kelyapti hoyiri yana bu yerda lin harfi ye va wa, va harflari sukun bilan kelib undan oldingi harf fathalik bo'lsa lin harfi bo'ladi ro harfi ingichka o'qiladi chunki o'zida kasra keyin bu yerda hi borku mattabiiy chunki mana belgicha bor bu mattabiiyga teng hi deb cho'ziladi ho'p keyingisi bu yerda qoida yo'q yana bu yerda hi yana ikki harakat cho'ziladi mat keyin bu yerda minal mana minallohi bu yerda vasli hamza so'z o'rtasiga kelsa o'qilmaydi olloh lazini birinchi lam o'qilmaydi chunki ikkinchi lamda tashdid bor shunda minal lekin ikkita l bur qarang minal lo nega lo chunki olloh lavzi o'zidan oldingi so'zga fatha bilan ulansa olloh lavzini lami lov o'qiladi mana yozib qo'ygan bya lo deb o'qiladi hamda olloh lavzi so'z o'rtasiga kelgani uchun ikki harakat cho'zib o'qiladi bu lo deb o'qiladi minallohi hamda bu yerda yana mat alif so'zda kelib o'zi hech qanday belgi undan oldingisi fathalik hamda bitta ham ya so'zda kelib o'zi hech qanday belgi undan oldingisi fathalik hamda bu ham mattabiiy la deb to'xtaladi hamda bitta to'xtaymiz qo'yib qo'yaman to'xtasak qaysi vaqf qoidasiga ko'ra cho'ziq bilan tugagan so'z cho'ziq bilan to'xtaladi degan qoida chalim yozib qo'yasiz mana yozib mana vaqf vaqf cho'ziq holatda to'xtaladi cho'ziq deb yozib qo'yaman mana vaqf cho'ziq deb yozib qo'ydim ya'niki mana bu yerda cho'ziq holatda to'xtalishimiz kerak ya'niki la emas la deb ikki harakat cho'zilgan holatda to'xtaladi chunki vaqf qoidasi ko'ryapsiz sharhlash unchalik qiyin emas a asosiysi shuni o'qiy olsak bo'ldi mana hozir man sizga ko'rsataman mana biz sizlar bilan bir zumda mana birinchi ikkinchi qatorlarni sharhlab bo'ldik endi mana bu yerni sharhlab olsak shu bilan birgalikda sizlar bilan o'qiymiz keyin ho'p endi bu yerni sharhlaymiz boshladik bu yerda yana val al vasli hamza so'z o'rtasiga kelsa o'qilmaydi shunda val keyin bu yerda yana mahrajga e'tibor berasiz bu yerda chuchuk ga e'tibor berasiz f keyin bu yerda yana mahraj keyin mana bu yerda dal bu yerda yana vasli ham so'z o'rtasiga kelsa o'qilmaydi dal maut mana shu yerda e'tiborli bo'lamiz bu yerda madelin oriz qoidasi bor qanaqa edi u bu lin harfi to'g'rimi vab so'ziga kelib sukun bilan undan fathalik bo'lsa lin harfi bo'ladi mana bu yer lin mana bu yer to'g'rimi bu lin bu mana shu joy lin endi qarang lin harfidan so'ng vaqf birinchi qoidaga ko'ra to'xtashmi uchun sukun qo'yamizku to'g'rimi kasrai olib tashlab shunda lin harfidan so'ng sukun oriz kelsa qanaqa bo'lardi mad lin oriz bo'lib ikkita to'rt harakat cho'ziladi bu yerda lin bor maut bitta v cho'ziladi ya'niki mana yozib qo'yaman shunchaki mana ma v v v v mana maut mana mana shunaqa holatda v harfi ikki to'rt olti harakat cho'ziladi maut v cho'ziladi tushunarli ya'niki emas maut v, v cho'ziladi shuning uchun bu qoida nozik madlin oriz qoidasi sal kamroq keladiyu lekin bu qoida ham bor hop mana buni ham sizlar bilan sharhlab oldik endi tarjimasi ho'p birgalikda sizlar bilan ma'nosini o'qiymiz allohga uning farishtalariga kitoblariga elchilariga oxirat kuniga taqdirning yaxshiyu yomoni ham olloh taolodan ekaniga o'lgandan so'ng qayta tirilishga iymon keltirdim degan ma'noni bildiradi azizlar bugungi darsimiz mufassal iymon edi ma tarjimasini ko'rdik va sharhladik endi sizlar bilan hozir birgalikda ko'rib qanday o'qilishini o'rganamiz hozir man sizga o'qilishini qo'yib beraman mana bu yerni siz yaxshilab kuzatasiz keyin yana kamchiliklaringizni xatolaringiz bo'lsa to'g'irlab olasiz hozir man sizga o'qilishni qo'yib beraman tayyor bo'lsangiz demak eshitishni boshladik sukun bilan to'xtaldi e'tibor berdingiz endi davomini eshitamiz endi pastga tushib ana azizlar o'qilgan holatini ham qo'yib berdim sizlarga o'zlaringiz yana bir eshitasizlar takrorlaysizlar va xuddi shu holatda o'qishga harakat qilasizlar yaxshi bilasizlar biz telegram kanalimizga mana shu videoni ham tashlab qo'yamiz bemalol ko'chirib olsanglar bo'ladi hech qanaqa muammo yo'q telegram kanalimizdan bemalol ko'chirib olsanglar bo'ladi keyin keyingi narsa keyin shayx alijonqoru o'qiganlarni ham man telegramga tashlab qo'yaman xudo xohlasa bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi azizlar bir ikki kunda xudo xohlasa qur'onga tushamiz manimcha kalimalar tugadi keyingi dars bittani qo'ydib o'tib bersam qur'onga tushsak kerak yana man planga qarayman rejamizga albatta azizlar salomat bo'lasizlar bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi